Turli jinoyatlarning sodir etilishiga ko'pincha bekorchilik sabab bo'ladi. Shu bois ayrim fuqarolarning, ya'ni jinoyatga moyil, yo'q joydan janjal chiqaruvchi kishilarning doimo ish bilan band bo'lib, bekorchilikka vaqti yetmaganligi ma'qul. Aks holda ular dastidan tinchlik va halovatning yo'qolishi aniq. Qarshilik fuqarodan biri ham ana shunday shaxslar toifasidan bo'lib chiqdi. У 2020 yil 19 avgust kuni kech soat 18:30 larda karantin tadbiri bo'lishiga qaramay, Qarshi shahridagi Gulshan mahalla fuqarolar hududida ko'chada g'uzorlik shaxs bilan janjallashib qoladi. Og'zaki tortishuv yoqalashishga o'tgach, qarshilik yigit raqibini Nexia avtomashinaga minishiga va xoliroq joyga borib janjallashishga taklif etadi. Taklif rad etilgach, kuch ishlatadi, ammo bezori maqsadiga yeta olmaydi va raqibining yuziga mush tushiradi. Natijada g'uzorlik shifoxonaga yotib davolandi. Tayinlangan sudga tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, Xudoyberdiy Farhod Sohib o'g'lining olgan tan jarohatlari sog'liqning buzilish davomiyligi mezoniga ko'ra qisqa, ya'ni 6 kundan ortiq, ammo 21 kundan ko'p bo'lmagan muddatda buzilishga olib kelgan yengil tan shikast guruhiga kiritilishi ko'rsatib o'tilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-modda 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.